agar green card naqd bo'lsa, mana shu zaldagilardan nech kishi ertagiyoq Amerikaga uchib ketgan bo'lardi? Qo'linglarni ko'taringlar. Savolni o'zgartiramiz. Nech kishi viza olish uchun AQSh elchixonasiga kirgan shu paytgacha? Qo'linglarni ko'taringlar. Demak, shuncha odam atkaz olgan, viza olganda okeanning narigi tarafida hozir trak haydayotgan bo'lardi. Amerika Qo'shma Shtatlariga istalgan pul evaziga bo'lsa-da ketishga tayyor turgan ba'zi hamyurtlarimiz, afsuski, bugungi kunda Meksika orqali jo'natishni va'da qilayotgan agentliklar uchun o'ljaga aylanishmoqda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Amerikaga boraylik shubir. Xo'p, hurmatli mijoz, bizani tur firmamizda 2 xil tarif rejasi bor. Biri oson, ikkinchisi qiyin. Qiyinida, qishloqning bachasiga qiyinchilik yarashadi, ayting. Xo'p. Birinchi bo'lib siz 400 kilometr cho'lni bosib o'tishingizga to'g'ri keladi. Navoiydan Toshkentgacha peshkom kelganman bir xil. Cho'ldan o'tishingiz bilan siz timsohlarga duch kelasiz. Timsoh nima edi? Krokodil. Kuchukka o'xshab tishlaydimi? Ha. Yoshlikdan beri tishlatib yuribman, dalshi. Timsohlardan o'tishingiz bilan sizni chegarada snayper kutib oladi. Oh, kimsa ma'rifli snayper kutib oladi. Zir, dalshi. Amerikaga yetib borishingiz bilan 1 yil ishsiz yurasiz. 32 yildan beri ishsiz yuribman. 1 yil hech nima qilmaydi. Xo'p, hamma xarajatlarimizning narxi 200 million. Berasizlar. Yo'q, siz berasiz bizaga. Men shuncha azob chekib ketaman. Estafeta, pestafeta qilyapsizlarmi deb bo'lmaydi. O'z yurtini tashlab, yaqinlarini tashlab Amerikaga ketish nech pul bo'lyapti? 200 million. Uy buncha qimmat bo'lyapti? Samolyotda ketasiz-da, 2 marta to'xtab borasiz. Arzonroqi yo'qmi buni? Bor. Uy 100 million. 100 marta to'xtab borasiz. Samolyotda-ya? Taksida, zapravkalarda to'xtab yetib olasiz. Bundan ham arzonroqi yo'qmi? Bor. Bor. Bor, uka, asab ketayinmi? Bor, bor. O'lda, o'z aka oldingizga boshqa muammo bilan keldim. Og'aynimni Amerikaga ketaman deb 200 million olib qo'ydim, o'shani ishlatib qo'ydim. O'shanga siz menga yordam berib tursangiz, 200 million berib tursangiz, og'aynimdan rachot bo'laman deb sizga Amerikaga borib ishlab to'lavoraman. Javob. Men sizga 200 million berib tursam, siz uni o'rtog'ingizga berasiz. Rachot bo'laman. Ketishga 200 million qatdan olasiz keyin. Voy, beraman deysiz mana. Yo'q. Chumadiz. Men sizga 200 million berdim. Oh, xudoyirlik qilgandim ekansiz. Zo'r ekan. Yo'q, shoshib qolmang. Siz uni o'rtog'ingizga berdingiz. Boshqa olmayman qarz, yaxshi bo'ldi. Endi menga 200 million berishingiz uchun Amerikaga borib ishlashingiz kerak. Borish uchun qatdan olasiz. Voy, baltumiz hozir beraman dedingiz-ku. Nervimga tegmang mana. Bunaqa shans boshqa bo'lmaydi, o'ylab ko'ring. Bayaqki. Anketa to'ldir. Men. Mana. Name nima degani? Isming. Ismim. Name ismi. Otangni name. Otangni ismi. Otangni ismi. Onangni. Onangni ismi. Menga qara. Ingliz tilini ham bilmasang, sen qanaqa qilib Amerikaga bormoqchisan? Qo'lingizni mamnun qilib gapiring men. Menga o'z 200 millioningiz bormi? Bor. Bor. Ey, nervimga tegma, bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizmi? Ko'zimga suv ko'rinmas. Bir yil oldin 400 km peshkom. Krokodil. Cheriz Meksika. Esladim, xizmat. Snayper qani? Snayper shuno chegaradan chiqishingiz bilan tepada o'ng qo'lda kutib oladi. Aniqmi? Aniq. Men yana kelaman qaytib, qara lekin. Tak nima desam Amerikaga o'tkazib yuborarkin, ha? Spider-Man desammikin? Ye, Amerikaga keta olmaysanmish. Ketaman, sen tomosha qilasan qali. Sobirjon Mo'minov. Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Oka, Amerikaga ketayotgan ekansiz. Ha? 5000 beraman, olib keting mani ham. 7000 ber, hozir olib ketaman. Bo'ldi. Bo'ladimi? Ichkariga kirganda sozanda man degan, xo'pmi? Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Sobirjon aka. Qalaysiz? Tuzumisiz? Xizmat? Ye, Amerikaga? Ye, gastrol? Ha, gastrol. Gastrol. Bular kim? Sozanda. Sozanda. Nima chalanlar? Nima chalan? Nay. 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 Nay aytib olay, tanimaganingizni qarang. Bitta chal bersinlar. Amerikaga borganda chaluray, tomog'im og'riyapti. Yo'q, bemalol. Yo, endi Sobir aka, bilasiz. Bizni ko'rmasdan o'tkazib yuboramiz. Chal, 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 chalada, chalada, chal. Ay. Nasman, ha? Aha. Naha? Xo'sh. Doirachi ekanman. Doirachi bu. Esimdan chiqarib qo'yganim, qarang. Doirachi bu. Doirachi ekanman. Ay. Hozir nami barmoni yaliydi. O'zingnikini.
Kani? Yana bitta nayda harakat qilib ko'ray. Bitta harakat qilib ko'rsin. Serqirra dey bu, serqirra. Qani? Ana. Ana, ana. Tanimasin muzika o'zimcha. Qaqqa, qaqqa. Raqqosa yu bu. Na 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 na. Raqqosa. Na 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 na. Uyga turing. 7000 ketdi ya. Mayli, Sobirjon aka o'zingizdan ikki qator eshitdik. Ye, menga ham samlinglar bormi? Yo, yo, yo. Kayfiyat uchun. Hech samit olmayman men. O'zoki mana Sobir aka emasman, ne plisos men. Xalqning duolari, eng yaxshi tilaklari bilan yildan yilga ko'karib, gullab yashnab borayotgan O'zavto Motors o'z aksiyalarini o'tgan yili birjaga chiqargandan xabaringiz bo'lsa kerak. Kuni kecha yangi xushxabar e'lon qilindi. Andijondagi mashhur avtozavodga Fransiyaning taniqli Peugeot konsernidan investorlar tashrif buyurishdi. Yig'ishdir, ha, tez tozalagin, tezlashtir. Xo'ja. Nima ish joydamasdan nima ish boshlanmadi? Ana magnitofon yo'q. Magnitofon kelmagan bo'lsa ham yig'oringlar. Magnitofon so'zi. Ha, normal. Xo'p, senchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Biz ham Peugeot kompaniyasidan keldik. Bizga juda ham yoqdi bu urf-odatingizlar. Hamma yo toza, ozoda. Biz kelishimizga hamma yo chiroyli qilib qo'yibsizlar. Ha, yo, yo, yo. Yaqindagina test drive o'tkazdik, o'shani tozalayapti bu. Ha, test drive bu haligani mashina kelib devorga urib, bardoshliligini sinashdi-ya. Aslida shunaqa. Prosta devorgacha yetib bormadik. Nima bo'ldi? Mashina zavod qildik, parcha-parcha ketib qoldi mashina. Biz bilishimiz kerak, aynan qaysi marka o'sha? Hozir. Tra degan joyi qopdi. Gentra bo'lsa kerak. Yo'q, Gentra. Balki Tracker bo'lishi ham. Tracker yozgan. Trailblazer deganlar ham. Blazer yoz. Traverse bor. Ey, stop, to'xtanda, bittasida. Hammasi parchalanib ketaveradi, bu qaysi biri aniq ayting? GM ishlab chiqarilganing bo'ldi, hamma. GM hammasi yoz. Masalan, kelishinglarni bilib, 2025 yil ishlab chiqarishi ko'zda tutilgan yangi modelimizni ochilish marosimini tayyorlab qo'ygan. Albatta, albatta. Xush kelibsizlar. Demak, 10X 6. Aylarim ham o'rgilib ham ko'raverasizlar. Marhamat. Haqiqiy qo'l mehnati. 10X 6 deysizmi? Albatta. Qolgani qani buni? Ha, qolganini Sergeli mashina bozoriga berib qo'yganmiz. O'sha yerdan spokoyni yig'ib olsa bo'ladi. A shunisini ham shu yerda qolsa bo'lardi-ku. Jinnimisiz? Axir bizda xavfsizlik birinchi o'rinda. Masalan, ikkita mashina bir-biriga urilib ketganda, shofir birinchi tushib nima deydi? Bakovoy nima chiqazgan? O'shanga chiqazganmiz. To'g'ri. Joyda startup bakovoy. Biz ham tajriba almashish maqsadida keldik. Bizda ham Peugeot kompaniyasi agar yangi mashina chiqsa, unga qizil lenta o'rab, birinchi bo'lib ota-onasiga ko'rsatiladi. Bizda ko'rsatadi. Kimga? Ustaga. Ha. Primoy bor ustiga to'rtta balon almashtiradi, chiqol taqadi, polik taqadi, bar qo'yadi, mejgar taqadi. Keyin onasiga ko'rsatadi. Onasini ko'rib o'ladi o'sha yerda o'zi. Yangi mashinaga ham shuchara sud qiladimi? Qarang. Onasini ko'radi deyapti. Sizlar bilan tajriba almashish boshlangan ekan, shu sababli zavodimiz shu yillar davomida erishgan barcha yutuqlarni sizlarga prezentatsiya qilib beradilar. Marketologimiz Mo'minjon, marhamat. Ha, zo'r bo'lardi. Uveu! Shuni ekranga qarang. Bu prezentatsiya. Savdo hajmi o'sib borishimi? Albatta, bu GM zavodining ulushi. Ana qizil strelka nima? Bu bizani konkurentlarimiz. Bizda ham konkurentlar bor. Qizig'i, soatga o'xshaydimi? Soat emasmi bu? Qanaqa soat? Bizani konkurentlarimiz soat sayin o'sib boradi. Tushunasizmi? Mana misol uchun hozir 12 bu. Soatku bu. Ha? King slayt. Mana marhamat. Bo'ldi, mana mashi savdo hajmini o'shit suratlari mana mashi. Yo'q. Bu qarg'ishlarning o'sib borishi. Qol 23-yilga ancha katta ko'rsatkich. Niyat yaxshi, niyat yaxshi. Demak, keyingi slayd. Demak, bu yil 260 ming xaridor sizlarni tanlagan. 260 mingta xaridorni tanlash imkoniyati yo'q. Vibr yo'q. Bilasizmi, juda ko'p qilagansizlar lekin. Da-da-da. Yutuqlar bormi, yutuqlar? Mana masalan, yutuqlarimizdan biri 2019-yil yilning eng yaxshi zavodi nominatsiyasini qo'lga kiritganmiz biz. Qoyil. Yilning eng yaxshi zavodi, qoyil. 2021-yil yilning eng yaxshi dizayn nominatsiyasini qo'lga kiritganmiz.
En yaxshi dizayn. Savol shu o'rinda. Aynan qaysi dizayn uchun? Aa, men qarayman. Lasetti bo'lardi, Faraz Kotta. O'shani qisib turib jentroq qo'yganmiz. Qisib qo'ysak ham grammi to'g'imiz. 2022 yil. 2022 yil. Yilning eng yaxshi nominatsiyasini olganmiz. Nima? Nominatsiya. Yosboy, eng yaxshi nominatsiyasi. Ma'nosi ham bo'lsa kerak. Bilmadim. Ay, bular chalg'itmoqda bizani. 2020 yil ishlasa yo'q. Demek işlemegensinler o yılda. Ben sizlerin itibarıyla sınav gördüm. Mecdi broşum, 2020 yılı mı bugün? Karantin bugün. Ha, doğru, doğru. Miya mı, pandemiya mı? Pandemiya. Ana o şeyle biz bu tedbiri toxtatganmiz. Ve maske çıkarganmiz. Yılın en yakşı maske zavodu. Hayır. Tırçılık, tırçılık. Kim zavodu maske çıkarsa ya, Ankara? Lekin, çünkü yutukumuz bu sayem. Halk bizden narazı. Ha, razı kılıyla. Razı kılamayız de. Çünkü bu yutuklar bizden ki. Halkçı. Öyle de viber yok. Mayla, memora kalı. Bu yigit yoktu. Yaş bu zemci ne kuşacak eken? Bana kuşacaklıgımda yaş balalı ki yoymayın. Mecdi broşum, zavodumuz 1996 yıl doğulgen. Panyatka 2008. Çok. Hocayım. Kale market olgumuz. Ha, saldırın. Ha. Hocayım. Ha. Uç oy kışta işlemegen peçke, endi işle yaptı. Ana, ana, muammoğa geçim topulup, yaz koyulur. Endi işle attı. Geçim, ne meç kaldı onda? Endi uçma yaptı. Ye? Ye? Koçada 42 gradis ıssık. Maklaki, ana, marketing gibi yukut, marketing gibi yukut. JM'den yangilik, saunali avtomobiller. Opo! Kalla izge! Halkam şuna kadar attı oza. Rastla bilen gelişmemiz, anında test drive kızamız. O zaman şahsi haftan bilimde. Merhamet, kozdan geçirişiyle mi? Mers monitor, mers çihol, mers rul. O zaman mers bu. Mers haydi hemen. Kalle joydam, jem zavodan rahbar bo'lib turib, o'z ishlab chiqargan mashinada test drive qilmaymizmi? Voy, muammo ham shunda de, men rahbarman. O'zimiz nima ishlab chiqarayotganimizni prekrasno bilaman. Jonim azizman, aytganini qilsangiz-chi, yuring.